Assalomu alaykum kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga juda ham ajoyib va oson usulda limonad tayyorlashni ko'rsatib beraman. Bizga kerak bo'ladi 5 dona limon va 1 dona apelsin kerak bo'ladi. Apelsin va limonlarimizni yaxshilab yuvib olamiz va 2-3 uni mamda qilib olib tashlaymiz. Yaxshilab olib oldik. Ana endi qirg'ichdan o'tkazishni boshlaymiz. Po'stloqlarini qirg'ichdan o'tkazamiz. Apelsin hamda limonlari po'stlog'ini qirg'ichdan o'tkazguncha e'tibor bering, oq tomoni kelmasligi kerak. Achqimtir maza beradi, o'shaning uchun ehtiyotkorlik bilan faqat sariq tomonlarini, po'stlog'larini tozalab olamiz. Agar xohlasangiz, apelsinni ko'p, limonni oz qilishingiz mumkin. Bu limonada bo'lgani uchun o'z nomi bilan deb men limonni ko'p qildim. Ana endi 5 dona yalpiz yaprog'ini mayda qilib to'g'rab olaman. Va qirg'ichdan o'tkazilgan po'stloqlariga, limon po'stloqlariga aralashtiraman. Alohida stakanda esa 12 osh qoshiq shakarni olaman va birgalikda yaxshilab qo'limiz bilan uqalab olamiz. Ustini yopib xolodilnikka qo'yishimiz kerak. Ungacha esa mana limon va apelsinlarimizni suvini siqib olayapmiz. Mana suvini siqib oldik. Ana endi ushbu suvni mana bu boyagi shakarli massamizga limon po'choqlarini, ya'ni po'stloqlariga qo'shamiz. Qo'shib aralashtiramiz. Yaxshilab aralashtirib oldik va ustini stretch yopib, stretchlab bir kecha xolodilnikka qo'yamiz. Men bir kun oldin tayyorladim. Bir kecha xolodilnikka qo'yamiz shakar yaxshilab erish uchun. Ertasi kun olib, mana yaxshilab aralashtirib oldim. 2 stakan qaynagan suv qo'shamiz. Shakar erib ketishi uchun 2 stakan qaynoq suv soldim va 10 stakan sovuq suv soldim. 10 stakan sovuq suv solib, yaxshilab aralashtirdim. Ana endi bularni marlidan o'tkazib olamiz. Marlidan o'tkazib idishlarga qo'yamiz. Mana qo'yib olayapman. Ushbu limonadamiz juda ham ajoyib bo'ldi va xolodilnikka qo'yayapmiz. Mana 3,5 litr limonad tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha.